Asl narxi 100 dollarlik bo'lgan kursi. Hozirgi davrda onlayn kurslar va обучения lar juda ham ommalashgan va buni ko'pchilik to'g'ri qabul qiladi. Shaxsan o'zim onlayn kurs yarataman deb hech qachon o'ylamagandim, chunki onlayn kurslarga nisbatan ozgina negativ fikrlashda bo'lganman. Lekin viloyatlardan, chekka-chekka qishloqlardan, boshqa davlatlardan, Toshkentni o'zida ham farzandi bor qizlarimiz, kelolmaydigan ayollar iltimosiga binoan onlayn kurs yaratib ko'rdim qosh va kiprik laminatsiya bo'yicha. Bu kursni noldan boshlab yozib chiqqanman. Bu sohani umuman tushunmaydigan, umuman o'qimagan qizlarimizga mos keladigan qilib, materiallardan tortib hammasini bosqichma bosqich yozib, tuzib chiqqanman. Shu uchun ham qizlarimizni qisqa vaqt ichida katta natijalarga erishdi. Agar siz asl narxi 100 dollarlik bo'lgan kursni bitta protsedurani narxiga, ya'ni 300 ming so'mga olishni xohlasangiz, hoziroq va tezroq directga murojaat qiling, chunki joylar chegaralangan. Tezroq o'zingizni joyingizni band qiling.